Assalomu alaykum. Hududimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim yangiliklar tafsiloti bilan efirda Hudud yangiliklari informatsion dasturi studiyada Muhchehra Latipova. Taraqqiyot strategiyasini qo'llab-quvvatlash jamoatchilik guruhi tuzildi. Dasturimizni dastlabki internet lavhasi shu haqda. Yuksalish umummilliy harakati tashabbusi bilan 2022-2026 yillarda yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasini qo'llab-quvvatlash maqsadida respublikaning barcha hududlarida jamoatchilik guruhlari tashkil etildi. Viloyat hokimligida bo'lib o'tgan yig'ilishda Samarqand viloyati bo'yicha ham ana shunday guruh tashkil etildi. Unda Yuksalish umummilliy harakati raisi, viloyat hokimligi rahbariyati, deputatlar, nodavlat notijorat tashkilotlari hamda keng jamoatchilik vakillari va boshqalar ishtirok etishdi. Mazkur tadbir Yuksalish umummilliy harakati tashabbusi bilan taraqqiyot strategiyasida nazarda tutilgan maqsadlarga erishish samaradorligini baholash jarayonida jamoatchilik faolligini yanada oshirish maqsadida tashkil etilgan. Bugungi kunga kelib Yuksalish umummilliy harakati taraqqiyot strategiyasini amalga oshirishga milliy va xalqaro hamjamiyatni keng jalb etmoqda. Strategiya va davlat dasturida belgilangan maqsadlarga erishish darajasini baholash maqsadida hududlarda jamoatchilik guruhlari tuzilmoqda. Taraqqiyot strategiyasining har bir bosqichini amalga oshirishda jamoatchilik nazorati ishtirokini kuchaytirilayotgani e'tiborga molikdir. Tabiiyki, bunday nazoratni amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Turli sohalarning raqamlashtirilishi, shuningdek, elektron platformalarning tashkil qilinishi, eng avvalo, ushbu tashkilotlarning o'z faoliyatida samaradorlikka erishish uchun xizmat qilsa, boshqa tomondan aholining davlat organlari faoliyatidan roziligini ta'minlashga xizmat qiladi. Hurmatli muhokama ishtirokchilari, taraqqiyot strategiyasini amalga oshirish mas'uliyatli jarayon. Bu real vaziyatni to'liq qamrab olgan holda yaxlit va bir butun reja bo'lsa, uni muvaffaqiyatli ta'minlanishiga ishonch bildirsa bo'ladi. Samarqand viloyati jamoatchilik guruhi tarkibi 31 kishidan iborat. Unda nodavlat notijorat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari vakillari, ekspertlar hamda mahalla faollari o'rin olgan. Bu guruhda olimlar, mahalla faollari, mehnat faxriylari, nodavlat notijorat tashkilotlar vakillari mana shu guruh tarkibiga kiritildilar. Bu guruh to'rtta eng asosiy vazifani bajaradi. Birinchisi bu jamoatchilikka strategiya, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi da nazar tutilgan turli islohotlarni, o'zgarishlarni ommaviy axborot vositalari orqali, to'g'ridan to'g'ri uchrashuvlar orqali xabardor qilib borish va yetkazib borish bo'yicha ish olib boradi. Mana shu Samarqand viloyatida strategiyani amalga oshirish bo'yicha, davlat dasturlarini amalga oshirish bo'yicha hududiy dastur qabul qilinadi va mana shu hududiy dasturni amalga oshirishi bo'yicha yillik muqobil hisobotlarni tayyorlab boradi. Ya'ni har bir davlat idorasi o'ziga belgilangan vazifalarni qay darajada bajara oldi va qaysi qanday kamchiliklarga yo'l qo'ydi, mana bu boradagi bir muqobil hisobotlarni e'lon qilib boradi. Strategiyani amalga oshirishning birinchi yilda mo'ljallangan vazifalarni bajarish uchun oldirilgan mablag'lar hajmi bir necha barobar ortgani alohida ta'kidlandi. Jamoatchilik guruhining vazifasi fuqarolar tomonidan ko'tarilgan tashabbuslarni umumlashtirish va fuqarolik jamiyati institutlarini jalb qilgan holda davlat loyihalarini ilgari surishdan iborat bo'ladi. Yurtimizda xalqning holidan xabar olish, ularga har tomonlama ko'maklashish, har bir oila va har bir fuqaroning roziligini olish bugungi kunning ustuvor vazifalaridan biridir. Shu munosabat bilan bugun Beruniy tumani Birlik mahalla fuqarolar yig'inida hokim yordamchisi lavozimida faoliyat boshlagan Javlon Jabiyev ushbu mahallada tashkil qilingan ishlar bilan bizni tanishtirar ekan. Dastlab mahallada istiqomat qiluvchi Yo'ldosh Hoji ota xonadonida tashkil qilingan issiqxonaga tashrif buyurdik. Bu yerda kichkina bo'lsa-da issiqxona tashkil qilinib, u yerda hozir qulupna yetishtirish arafasida. Bundan tashqari mahalla ahli tomorqasidan ham unumli foydalanadi. Xususan Yo'ldosh ota tomorqasida ayni vaqtda kartoshka ekish ishlari boshlab yuborildi. O'z o'rnida hokim yordamchisi ham unga yordamchi bo'ldi. Bundan tashqari mazkur mahallada 100 o'rinli xususiy bolalar bog'chasi ham tashkil qilingan bo'lib, bu yerda bolalar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Mazkur bog'chada 15 nafar ishchi o'rni yaratildi, deydi mahallaning hokim yordamchisi biz bilan suhbatda. Mehnatkash xalqimiz uchun yer azaldan qadrli hisoblanadi, chunki yer oilaning qaysidir ma'noda tirikchilik va daromad manbaidir.
Albatta uyda foydali mehnat bilan shug'ullanish, har bir daqiqani mazmunli o'tkazish avvalo o'zimizga bog'liq. Bu holatda xonadonimizda mavjud tomorqada ishlash uchun yaxshi imkoniyatlar bor. Jumladan Birlik mahallasining Murobod 26-uyida istiqomat qiluvchi Faxriddin Rajabbayev ham fermerlar kengashi jamg'armasi hisobidan 7 yilga 3 yil imtiyozli davr bilan Beruniy tumani Agrobankdan kredit olib, Beruniy Shabbos tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatini tashkil qildi. Hozirda mahalla ahliga tadbirkor tomonidan sifatli tomorqa xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. Tadbirkor o'z daromadini oshirish bilan birga 12 nafar doimiy, 10 nafar mavsumiy ishchi xodimlarning bandligini ta'minladi. Bu haqda tadbirkorning o'zi shunday deydi. Men hurmatli prezidentimizning 55-chi qaroriga asosan Beruniy tuman Agrobankdan imtiyozli 300 million kredit evaziga aholiga xizmatli tomorqa xizmat ko'rsatish niyatidaman. Tomorqa xizmatida bitta traktor, ikkita mototkultivator ko'rsatib, 12 ta ishsiz oilalarni ish bilan ta'minlamoqchiman. Hozirgi kunda mana ko'chatlar tayyorlash nisbati bilan shug'ullanyapmiz. Hozirgi kunda mana archaning ikki xil turidan akib, morjavinnik va sosna turlaridan akib mana yetishtirib, aholiga tarqatmoqdamiz. Hozir xizmat undan keyin desa qolaversa mana biogomis tayyorlab hozirgi kunda mana biogomis 100 tonna Xorazm viloyatida yetishtirib bermoqdamiz. Tadbirkor amalga oshirgan ishlar bilan tanishganimizdan keyin bevosita hokim yordamchisi bilan birga mahallada bayram oldidan sumalak sayli o'tkazilayotgan hududga yo'l oldik. Sumalak butun bir mahalla ahli tomonidan tayyorlanganligi qo'ni-qo'shnilarning qanchalik ahil inoqligidan darak beradi. Bu sumalak sayli mahallaning yoshu qarisiga bayramona kayfiyat baxsh etgani mahalla ahlining yuzidan quvonchidan ham sezilib turardi. Kun davomida mahallani aylanar ekanmiz, biz Javlon Jabirovning o'zini ham suhbatga tortdik. Bizni Birlik mahallamizda 565 ta xonadon bo'lib, ularda 8-10 nafar oila istiqomat qiladi. Umumiy mahalla aholisi 284 ni tashkil qilib, ulardan 208 nafar oila o'ziga to'q bo'lib, 314 oila doimiy daromadga ega. Shulardan 34 ta xonadonni ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar tashkil qiladi. Mahallamizda olib borayotgan ishlarni aytadigan bo'lsak, bizning mahallamizda Beruniy Shabbos tomorqa MCG tomorqa xizmati tashkil qilindi. Hozirgi kunda tomorqa xizmati tomonidan aholiga sifatli ko'chatlar yetishtirib berilmoqda. Aytish kerakki, mahallalarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli bu kabi ishlarda Javlon Jabiyev kabi shijoatli va o'z ishiga mas'uliyatli hokim yordamchilarining xizmati katta. Shu o'rinda muhim bir ma'lumotga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Qoraqalpog'istonda statistika boshqarmasining xabariga ko'ra, 2021 yildan Nukus shahri aholisi 5.3 ming kishiga ko'paygan. Ma'lum qilinishicha, shahar aholisi 2022 yilning 1-yanvar holatiga ko'ra 329.1 ming kishini tashkil qilgan. Aholi soni 2021 yil boshidan boshlab 5.3 ming kishi yoki 1.6%ga o'sgan. Qo'shimcha qilinishicha, 2021 yil davomida Nukusda 6.4 ming chaqaloq tug'ilgan. Shu davr mobaynida 2749 ta nikoh va 297 ta ajrashishlar qayd etilgan. Bizda hozircha shular, ETV'dan uzoqlashmang. Yana dasturlarimiz orqali ko'rishguncha omon bo'ling.